Kadirli obunachilar, Honda Tang'i 07 avtomobilimizdan bor do'stlar, mana oldi ko'rinishlari. Mashinamiz juda ham jonli holatda. Assalomu alaykum qadrli obunachilar, sizlar bilan men Dilshodbek, Avtoulov kanali admini. Assalomu alaykum barchaga Avtoulov kanalining kuzatuvchilari, mening ismim Lotchunbek, Uyabzor kanalining adminiman va hozirgi ayni paytda biz Qo'qonda, xullas qanaqadir gazetasining yonidamiz, ana balonlarda egalariga topshirish marosimidamiz xullas. Bugun akamiz pul topar avtomashinalarni chiqaribdi, qo'ldan kelgancha syomkalar qilib, kirib, videolarini ko'rib, iloji boricha like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz xursand bo'lardik. Yana shuni hisobga olganimiz, ustozimiz bugun o'zlarining mashinalarini, 4 ta balonlarni konkursga qo'yishdi. Kimda-kim Instagramga, TikTokga, YouTube kanaliga obuna bo'lgan bo'lsa, mana hozir biz Qo'qondamiz, birinchi go'baysani. Mana birinchi go'baysa bo'lsa kerak mana. Birinchi go'basi orqasida Honda Tang'i mehmonxonada turibmiz mana. Kimda-kim birinchi yetib kelsa, mana shu 4 ta yangi balon o'sha obunachiga beriladi. Biz hozir mana shu yerda kutib turibmiz. Hammaga omad do'stlar. Video yoqqan bo'lsa albatta bitta like, kommentariy. Xo'p do'stlar, mana qanday yumshoq balonlar, mana qanday chiroyli 8 diskalar qo'yib qo'yibdi do'stlar. Arqani bitta ochib yuborasizmi aka? Voh, mana do'stlar, arqalarimiz ham qulta ochilar ekan mana bizda. Mana gaz balonlarimiz bor, zapaskamiz. Hamma yog'imiz joyida. Mana do'stlar, ha, mana orqa ko'rinishlari, mashinamiz juda ham zo'r, juda ham idealni holatda do'stlar. Mana ko'rinishda. Aka, yili necha ekan? 81. 81. Salon ko'rsatib keting. Mana do'stlar, mana qanday nomlar, mana qanday chiroyli chiqqanlar do'stlar, mana qanday mana chiroyli magnitofon, barnik, mana orqa ko'rinishlari. Kraskasi bormi aka buni? Ha, bu ne kraska? Narxi qancha deyapsiz buni? 1000 ming kami bor. A, variantga iloji bormi? Faqat naqda. A, telefon nomeringiz? 97lik 555 2007. Mana qadrli obunachilar, kimga shunaqangi to'lov qilingan 07 avtomobili kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana do'stlar, navbatdagi 06 avtomobilimiz do'stlar, mana emblemalari ham turibdi. Mana boshlamiz juda ham zo'r. Bunaqangi balonlar 8 diskalar qo'yib qo'yishdi mana. Balonlarimiz yangi. Mana do'stlar, salon qismi yuvilmagan, bunaqangi chiroyli jihozlar taqib qo'yishdi akamiz. Boshini juda ham idealni holatda. Mana qismi. Mana do'stlar, ko'ringlar, bunaqangi akamiz chiroyli magnitofonlar qo'yib qo'yishdi mana. Aka, yili necha ekan buni? 83 kraskasi bo'lgan, ha? Kraskasi bo'lgan. Nechta pul so'rayapsiz aka? 27 million so'rayapti. 27 million so'rab bermaganingiz bo'ldimi aka? 24.5 qolishdi bergan. 24.5 qo'sh, ozgina qo'ssa bera olasiz. Mashina o'z nomingizda, shayda bitta dokument, ha? Variantga iloji bormi? Faqat naqqa. Telefon nomeringiz? 90lik 304 07 66. Mana do'stlar, kimga shunaqangi moshni 06 kerak bo'lsa, bemalol shu nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Mana do'stlar, bunaqangi 06 so'ragan obunachilarimiz ham bor edi. 06lardan qo'ying, 06lardan qo'ying degan obunachilarimizga mana bunaqangi qora rangda, bunaqangi ajoyib 8 diskalar qo'yib, yumshoq balonlarni. Do'stlar, oldi ko'rishdi. Kapotni bitta ochib olsangiz ko'rsatib ketardim, o'zi ochiq ekan. Mana do'stlar, motor qismlari. Do'stlar, yon bosh qismi. Mana do'stlar, ko'ringlar, yon qismlari. Mana bu orqa qismi. Aka, gazi bor-a? Gazi bor. 100 talik temir metan? Yo'q, skoch metan. Ha, skoch metan. Nech bilyapsiz aka buni? 3500 deyapsiz. 3500 deyapsiz. Mashinaning kraskasi bor. Kraska yo'q. Ha, kraska yo'q, toza. Yili 0dan qilib chiqarilgan mashina. Yili nechchi? 83. 83 yil. Bermaganingiz bo'ldimi aka? Bermaganim yo'q. Qanchaga bermadingiz? 3ga bermadim. Variantga ham berasizmi? 2000 ni bersa, qolganini 1-2 oyda qilib berishga. Faqat naqqa. Bizga 1000 qiladi, pul zarur. Ha, telefon nomeringiz? 606. 606. 0886. 0886. 90ligi? Ha, 99 ming. Mana qadrli obunachilar, kimga shunaqangi
radnoy qiling 06 so'ragan obunachilarimizga qora rangli 06 avtomobilimiz bemalol shu nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Va navbatdagi 06 avtomobilimiz. Do'stlar, ko'rinishlari bunaqa yumshoq balonlar, bunaqa chiroyli saka diskalar qo'yib qo'ydik akamiz. Do'stlar, aka, gazimiz bor-a? 100 talik gazimiz. Ha, 80 talik. Do'stlar, 80 talik. Bitta orqani ochib o'rikni ko'rsatib ketay, aka. Do'stlar, ko'rinishlari. Do'stlar, salon qismlari, 80 talik gaz balonimiz, zapaskamiz bor. Salon qismini ko'rsatib o'tamiz, hozir bahonasi. Do'stlar, salon qismi. Akamiz chiroyli qilinganini qilib qo'yishdi. Mana qani chiroyli. Hamlik, mana qani chiroyli avtofonlar. Do'stlar, orqa ko'rinishlari. Yili necha aka? 92 kraskasi bor. 30% kraskasi bor. Motor qismini ko'rsatib ketdik. Do'stlar, motor qismlari. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini qancha deyapsiz? 30 milliondan tushib berasiz. A, variant kim iloji bormi? Faqat naqqa. A, mashina chetdagi, dakim chetda bitadi. A, telefon nomeringiz? 506 77 04. Mana qadrli obunachilar, kimga shunaqa idealni mashina 06 kerak bo'lsa, bemalol shu nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Mana do'stlar, hozir 06 avtomobilni ko'rib qoldim. Juda ham idealni holatda mashinamiz. Juda ham zo'r. Bunaqa yumshoq balonlar, bunaqa chiroyli saka diskalar qo'yib qo'yishdi mana. Mana do'stlar, optikamiz bor, gaz balonimiz bor. Aka, mikrofonni o'chib turasizmi? Bo'ldi, olaman aka. Oldi. Birinchi ko'rsatib o'tdik. Mana do'stlar, oldi ko'rinishlari. Mana yon bosh. Mana do'stlar, motor qismlari. Yili necha ekan aka? 92. Kraskasi bor-a? Ha, qo'lni kraska bo'lgan-a? Mana telefonni o'chirib turamiz. Mana salon qismlari. Mashinamiz juda ham idealni holatda, o'shin priyatnik anaqalashib qo'yishdi. Mana do'stlar, bunaqangi lelonlar bo'lgan. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini qancha deyapsiz? 3200. Variant kim iloji bormi? Variantdan gaplashaveramiz. Ana do'stlar, kimga shunaqa yangi 06 avtomobil kerak bo'lsa, 3700 baho aytishyapti, variantga iloji bor. Telefon nomeringiz? 550 90 71 01. Mana qadr olmasa, kimga shunaqa chiroyli 06 avtomobil kerak bo'lsa, bemalol shu nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin.